atrofingizdagi shiddatli o'zgarishlarni ko'rib, taraqqiyot sur'ati va zamondan ortda qolib ketishdan qo'rqasiz. Shunda ba misoli dorboz kabi dunyoga o'zgacha nigoh bilan boqing va imkoniyatlaringiz cheksiz ekanligiga ishonch hosil qiling. Yangi makonda vaqt bilan hamnafas bo'lish uchun faqat olg'a qadam bosishimiz kerak. Erishmoqchi bo'lganlarimiz vaqt va muvaffaqiyatdir. Ichki kompasimiz bizga yangi yo'nalishni ko'rsatmoqda. Ortimizda o'tmishimiz, ko'z o'ngimizda esa kelajagimiz barpo etilmoqda. Kim biladi? E'tibor eng asosiy jihatda. Sherikka tayanmoq, o'zga ishonch orttirmoq, muvozanatni saqlamoq, to'sqinliklarni yengmoq. Barqarorlik bu hammasi ortga chekinmasdan dadil harakat qilmoq, maqsadga erishmoq, sinamoq va oldindan bilmoq. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bugun guvohi bo'lganingizdek bayramni mana shunday ajoyib effektda, betakror bayramona ko'rinishda boshladik.
Haqiqatdan ham bugun bayram. Yangilanish bu inson hayotida ham. Mana shunday ulkan tuzilmada ham yaxshi tomonga o'zgarishlarni anglatadi. Yangilanish doimo yaxshilikka xizmat qilgan. Xonimlar va janoblar, Agrobankda insonlarning ravnaq topishi, hayotini yanada farovon qilishi maqsadida keng miqyosli rebranding amalga oshirilmoqda va o'ziga xos diqqatga sazovor bu mavzu haqida bugun ko'p gapiriladi. Haqiqatan ham mana necha oylardirki shunday mas'uliyatli, qiziqarli jarayonda yonib yashayotgan, ishlayotgan inson menimcha Jamshid bizdanda yaxshiroq gapirib bera oladi. Shunday ekan, xonimlar va janoblar, tantanali nutq uchun sahnaga Agrobank boshqaruvi raisi Rustam O'ktamovich Mamatqulovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli tadbir qatnashchilari. Avvalambor, qimmatli vaqtlaringizni ajratib, bizning tadbirda qatnashayotganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamma guvohi bo'lib turibdi, so'nggi yillarda bo'layotgan islohotlarni, o'zgarishlarni. Albatta, bu bank tizimida ham tub o'zgarishga olib keldi. Muhtaram prezidentimizning bir qator qaror va farmonlari orqali bank tizimiga oid Agrobank kapitali 12 marta o'sdi. Albatta, bu resurs jalb qilish, kreditlash imkoniyatini yanada kengaytirdi. So'nggi yillarda bo'layotgan ochiqlik siyosati, iqtisodiyotga berilayotgan erkinlik, raqobatni kuchayishi banklarda transformatsiya jarayonini yanada jadallashtirdi. Agrobank ham bu jarayonda chetda qolmadi. Birinchi navbatda bank strategiyasi ishlab chiqildi. Uzoq muddatli, 5 yillik. Buning uchun xalqaro KPMG kompaniyasi jalb etildi. Va Osiyo taraqqiyot banki mutaxassislari ham ushbu jarayonga taklif etildi. 200 dan ortiq bank xodimlari chet elda tajriba almashib qaytdilar. Transformatsiya jarayonini jadallashtirish uchun chet el mutaxassislari ishga taklif etildi. Hozirgi kunda ular bankda samarali faoliyat ko'rsatib kelmoqdalar. Mana bugun zalda ham qatnashyaptilar. Ko'pchilik xabari bor, Agrobank asosan qishloq xo'jaligini moliyalashtirish bilan band bo'lgan. Endi yangi strategiyaga asosan biznes yo'nalishida ham yangicha ish olib boradi. Bugungi rebranding taqdimoti ham Agrobank transformatsiyasining bir muhim bir qismi hisoblanadi. Ruxsatlaringiz bilan bugungi rebranding taqdimotini ochiq deb e'lon qilsak, hammalaringizga a'lo kayfiyat tilayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat, minnatdorlik bildiramiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, ta'kidlanganidek, endi oqshomimizni rasman ochiq deb e'lon qilamiz. Bilasizmi, Nodira, men nutqni tinglay turib bir narsaga iqror bo'ldimki, o'zgarishga qadam qo'yish har doim ham oson kechmagan. U insonni o'zini hayotida bo'lishi mumkin. Qandaydir to'siqlar, fikrlar, odamlar nimadir ekan, nima degan fikr bildirar ekan, qanaqa qarshiliklar bo'lar ekan deymiz. Ko'ryapsizmi, faqatgina biz odamlarni aks ta'sir fikr bilan xulosa chiqarishga odatlanganmiz. Lekin oddiygina har birimiz o'zimizni hayotimizdan misol qilib keltiradigan bo'lsak, soch turmagini o'zgartirish uchun ham ba'zan ko'p o'ylab qolamiz. Endi butun boshli bank tizimida rebranding bo'lsa, buni asti qo'yavering, juda katta masala. Shu joyda Albert Einsteynning fikrlarini eslang. Hech qanday yangilik qilmaydigan inson hech qachon xato qilmaydi. Shunday ekan, doimo yangiliklardan qo'rqmasdan oldinga intilish kerak ekan. Aytgancha, Jamshid, bugun sizni bayramona obrazingiz ekran uchun yangilik. Ekran uchun yangilik. Odatda biz bu zalda boshqa tantanavor tadbirlarda ko'rinish beradik. Bu haqiqatda ekran uchun debyut, demak men ham bir o'zgarishga qadam qo'ya oldim. Iltifotingizdan albatta qadrayman, Nodira, va aytib o'chimiz kerak, qat'iyatsizlik.
muhtaram mehmonlar va eskirgan stereotiplarga ko'nikma bilan yashash shiddat bilan rivojlanayotgan zamonimizning qarashlariga va uning bizni oldimizga qo'yayotgan talablarga ziddir. Shu o'rinda eslatib o'tishni joiz deb topdik. Nafaqat mana shunday ajoyib platformada siz bizni birlashtirgan rebranding tadbirini tomosha qilyapsiz, balki mamlakatning 3 asosiy titul telekanallari, xususan O'zbekiston 24 telekanalida ham ayni daqiqalarda butun mamlakat bo'ylab Agrobank rebranding tadbiriga mamlakatlarimiz aholisi guvoh bo'lishmoqda. Bu haqiqatda hayajonli, aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Taraqqiyotdan ortda qolmaslikning signali ham ommaviy axborot vositalari bilan bugungi integratsiyada o'z aksini topmoqda. Agrobankning o'zi, uning xodimlari o'tgan yillar mobaynida qanchalik o'zgara oldi? Keling, aynan mana shu haqida hikoya qiluvchi maxsus videorolikka e'tibor qaratsak. Vaqt. Vaqt to'xtamaydi. U faqat oldinga harakatlanadi. Sen esa u bilan birga harakatlanasan yoki undan orqada qolasan. Agrobank 30 yildan ortiq tarixi davomida qishloq xo'jaligini qo'llab-quvvatlash yo'lida xizmat qilib kelmoqda. Yillar davomida biz sidqidildan ishladik. Ammo rivojlanmadik. Samaradorlik past, xizmat ko'rsatish oqsagan. Biz eskichi ishlashda davom etaverdik. Biz to'g'rimizda faqat paxta, g'alla bilan ishlaydigan bank sifatida o'ziga xos qarash shakllandi. Biz bankimizni zamonaviy, mijozlarga xayrixoh bank sifatida ko'rishni istardik. Ammo buning uchun bankka tizimli islohotlar yetishmas, ochiq va teng bozorda ishlashga tayyor emas edik. So'nggi 5 yilda hammasi o'zgardi. Biz uchun misli ko'rilmagan imkoniyatlar yaratildi. Banklar rivojlanishni boshladi. Bozorda raqobat paydo bo'ldi. Mijozlar bizdan o'sish uchun imkoniyat berishimizni kutishmoqda. Ilg'or bankka aylanish uchun eski qarashlarni parchalash, yangicha fikrlashimiz kerak. Vaqt oldinga harakatlanadi. O'sish vaqti keldi. Jamshid qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Shaxsan men hayajonli dramatik film tomosha qilgandek bo'ldim. Ha, men birozgina qiyosni o'zgartirgan bo'lardim. Bu qanaqadir serialni eslatyapti menga. Ya'ni qiziqarli serial boshlandi, endi uning rivoji qanday davom etar ekan degan. Bu aslida majoziy qiyos albatta, uning rivojlanishini hammamiz birgalikda kuzatib boramiz. Har holda zamonaviy dunyoda banklarning roli o'zgarib boryapti. Bank endi biz filmlarda ko'rganimizdek katta dumaloq seyf ichiga taxlab qo'yilgan pul ombori emas. U o'zining missiyasini odamlarga yaqinlashgan holda ularga manfaat keltirish bilan yanayam o'ziga xos tarzda o'zgartirmoqda. Bu qudratli vosita bank deganlari mijoz uchun komfort hosil qilish lozim bo'lgan butun bir aytish mumkin bo'lsa nodira ekotizim. Haqiqatan ham yangi O'zbekistondagi yangi Agrobank aynan shunday bo'lishga. Tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi, har kuni o'z orzulari sari harakat qiluvchi oddiy insonlarning kundalik yordamchisiga aylanishga intilmoqda. Yodingizda bo'lsa, qadrli hamkasbim tadbirni birinchi daqiqalarda menga mashhur bir o'ziga xos fenomenning fikrlarini keltirgandilar. Ruxsat berasiz Nodira, men ham sizga o'sha fikringizga iqtibos bilan javob qaytarmoqchiman. Mutafakkirlardan birining gapi, ya'ni Konfutsiy shunday deydi: "Sekin yoki tez yurishing muhim emas, muhimi to'xtamasdan yurishing." Qarang. Aha, men sizni tushundim. Siz tadbirga tayyorgarlik jarayonlariga uzoq obdon tayyorlanganim uchun shu fikrni keltirdim. Yo, bu iqtibos, bu ishora sizga taalluqli emas. Bu Agrobank o'z oldiga qo'ygan yangi maqsadlari intilishdan to'xtamasligiga ishora edi. Va keling, Agrobank boshqaruv raisining o'rinbosari Erkin Azizjonovich Qahorov men nazarda tutgan o'ziga xos harakatlarini biz bilan o'rtoqlashsalar, bamayli xotir tushunib olardik, nima deysiz? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. To'g'ridan to'g'ri efir orqali bizni kuzatib borayotgan va biz uchun qimmatli vaqtini ayamayotgan hurmatli tomoshabinlar. Birozdan so'ng
bankimizni yangi logotipini e'tiboringizga havola etamiz. Keling avval Agrobankga rebranding kerakmi o'zi degan savolga javob topsak. Ozgina oldin sizlarga Agrobank to'g'risida shakllangan stereotiplar namoyish etildi. Lekin qishloq xo'jaligini moliyalashtirish bu bankimizni yutug'i deb bilamiz. Lekin shunga qaramasdan biz rivojlanishimiz kerak. Rivojlanganda ham ko'p qirrali. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Mijozlar bilan munosabatimizni tubdan o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni mijozga yo'naltirilgan bank bo'lishimiz kerak. Mijozlarimizni hayotini ma'lum bir qismiga aylanishi davr taqozo qilmoqda. Shuning uchun biz ham davlat dasturlari, ham chakana va kichik biznesni birday rivojlantirishimiz kerak. Ham tijorat, ham qishloq xo'jaligini rivojlantirib bu bo'yicha yutuqqa erishgan xorijiy banklar talaygina. Agrobank ham shu yo'lni tanladi. Va oldimizga bir qator qadamlarni belgilab oldik. Birinchisi, mijoz talab va istaklarini yuqori darajaga ko'tarishimiz kerak. Ikkinchisi, ya'ni mijozni ishontira oladigan kuchli brend yaratishimiz lozim. Yangi brend yaratishimizdan oldin yurtimizdagi bir qator marketologlar bilan bir qator savollarga javob topishga harakat qildik. Ya'ni biz kim uchun ishlayapmiz? Albatta mijozlar uchun. Bizning mijozlarimiz nimaga intilmoqda? Doimo oldinga intilishga va yuksalishga. Ularni qanday qiyinchilik va to'siqlarga uchramoqda? Muvaffaqiyatlikdan qo'rqish va qiyinchilik paytida ularni qo'llab-quvvatlash ular uchun juda ham muhim. Bizni boshqa bankdan nima ajratib turadi? Biz oddiy insonlar uchun oddiy bankmiz. Mijozlarimiz bizni qanday qabul qilishlarini xohlaymiz? Agrobank mukammal o'sish uchun serhosil zamin. Va eng muhimi, biz mijozlarga nimani va'da bera olamiz? Har kim o'z olishini. Biz buni o'z namunamizda ko'rsatmoqchimiz. Agar biz eski qarashlarimiz, muammolarimizga qaramasdan rivojlanayotgan ekanmiz, har kim buni uddasidan chiqa oladi. Gapirayotgan gaplar, bildirilgan fikrlar bu shunchaki gaplar emas. Bu bizning yangi brendimizning asosi, mohiyati va negizidir. Agrobank ham mijozni ajralmas bir qismiga aylanish kerak. Uni yaqin do'sti, akasi, ukasi, qo'shnisi kabi. Yangi brendimizni ham xuddi shunday ko'rdik. Uni hashamdor, murakkab qilishdan qochdik. Uni sodda, hammaga esda qolarli qilishga harakat qildik. Va biz ushbu belgilarimizni 3 element negizida ko'rdik. Birinchi elementimiz bu shakl. Barqarorlikni namoyish etish uchun biz mustahkam shakllardan birini tanladik. Va qolaversa, ushbu shakl bizning rivojlanish yo'nalishlarimizni o'zida aks ettiradi. Ikkinchi element bu rang. Qaysi rang o'sish bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Albatta, ko'p yillardan beri bankimizning asosiy rangi bo'lgan yashil rang. Bu asosiy rang bo'ladi. Lekin bankning turli xil biznes yo'nalishlarini ko'rsatish uchun biz ranglar xilma-xilligidan ham foydalanamiz. Uchinchi element pattern. Ya'ni bu naqshlardir. Qarashlarimiz va asosimizni hamohangligini ko'rsatish uchun biz naqshlardan foydalanamiz. Naqshlarimiz esa o'z-o'zidan bizning qarashlarimizni va elementlarimizni mustahkamlaydi va o'zida mujassamlashtiradi. Ana endi do'stlar, Agrobank tarixida yangi davr. Yangi brend, yangi logotip. Unutmang, har kim o'sishga qodir.
Xonimlar va janoblar, siz ekranlarda kuzatganingizdek, Agrobank endi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Yorqin, zamonaviy, esda qolarli. Qarsaklaringiz. Bank xodimlarida bir gap bor. Birinchi va zo'r taassurot qoldirish uchun ikkinchi imkoniyat bo'lmaydi deyishadi. Shuning uchun ham logotip, ham korporativ identifikatsiya juda ham muhim. Bu mijozlarda birinchi o'sha tanishish, brand bilan tillashish uchun dastlabki muhim jarayon hisoblanishini inobatga olsak, har qanday tashkilot uchun eng muhim omilga ishonchli qadam tashlangan bo'ladi, ya'ni muhim odamlarga. Haqiqatan ham bu shunda eng muhim odamlar rahbariyat demoqchisiz. Bilasiz, menga qolsa rahbariyat ham aynan o'sha odamlar uchun ishlaydi, ya'ni mijozlar. Albatta, Agrobank uchun hamisha inson, ular bilan sog'lom, samarali, eng muhimi qog'ozlarda emas, tilda, tet-a-tet, yuzma-yuz suhbatlashish muhim faktor bo'lib kelgan. Biroq men bu haqda uzoq gapirib o'tirishdan ko'ra, shu jarayon ichida yashagan insonlar tayyorlagan o'ziga xos bir videorolikni havola qilishni tavsiya qilgan bo'lardim. Marhamat. Odatda muvaffaqiyat ham uchun emas deb o'ylaymiz. Odatda orzularimiz ushalmaydigandek. Rejalarimiz esa amalga oshmaydigandek tuyuladi. Ammo maqsad sari birinchi qadam tashlaganmiz. Yana davom etish uchun o'zimizda jur'at topa olamiz. Ba'zan esa taqdir bizga yangi qiyinchiliklar yuborib, rejalarimiz buzilib ketadi. Shunga qaramay, yordam umuman kutilmagan vaqtda kelishi mumkin. Eng muhimi hech qachon taslim bo'lmaslik. Har kim o'sishga qodir. Agrobank. Muhtaram do'stlar, xonimlar va janoblar, bunday keng ko'lamli o'zgarishlar haqida gap ketganda har bitta element, har bitta detal muhim ahamiyatga ega ekanligini bilishimiz kerak. Axir bankning yangi imiji, uning o'ziga xos qiyofasi haqida gap ketganda biron bir detalni mayda-chuyda narsaga chiqarishni o'zi noto'g'ri. Bundan tashqari biz payqamay qolgan jihatlar ham bor. Yo'q. Va aynan ular yorqin elementlar bilan juda tabiiy uyg'unlikda. Masalan, yangi uslubning ajralmas elementiga aylangan Agrobankning korporativ shrifti. U o'ziga xos, uni jurnal muqovasida ham, maqolasida ham, boshqa brendlar logotipida ham umuman uchratishning imkoni yo'q. Nafaqat bosma ommaviy axborot vositalari nodira, bundan tashqari butun O'zbekistonda bu shriftga yagona ega bank aynan Agrobankdir. Ekranga diqqat qilamiz azizlar, marhamat. Thank you.
Endi Agrobankni boshqasi bilan adashtirib bo'lmaydi. Nafaqat yorqin logotip, yangi ofis dizayni va yangi ekotizim mahsulotlarining paydo bo'lishi tufayli. Bank hatto yangi shrift yordamida ham o'zini mamlakat moliya tarixiga kiritmoqda. Aytgancha, Agrobank ofisining yangi dizayn mavzusiga to'xtalib o'tar ekanmiz, bu haqida batafsilroq gapirish mumkin. Bundan tashqari, azizlar, bu borada aytiladigan va ko'rsatiladigan o'ziga xos informatsiyalar ham bor. Hozir ekranga e'tibor qarating degan e'lonlar bugun tadbir davomida men tomonimdan ko'p bor aytildi va yana bir bor shu ishni qilishingizni iltimos qilamiz. Har holda bunisi yorqinroq chiqishlardan yana biri. Katta mamnuniyat bilan Agrobank aksiyadorlik tijorat banki marketing boshqarma boshlig'i Xondamir Begmajonovni tinglashni tavsiya qilardim. Marhamat. Salom. Mening ismim Xondamir. Agrobankda 9 yildan beri faoliyat yuritib kelmoqdaman. Hozirda marketing rahbari sifatida ishlayman. Biz O'zbekistondagi eng yirik banklardan birimiz. 240 mingdan ortiq yuridik va 3 milliondan ortiq jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatamiz. Faoliyatimiz maqsadi doimo o'sishga qaratilgan. Tarixdagi har bir davr filiallarimiz rivojlanishida o'z izini qoldirdi. Bank qishloq xo'jaligini moliyaviy qo'llab-quvvatlash maqsadida 1987-yilda Sovet Ittifoqi agrosanoat kompleksining bir qismi sifatida tashkil etilgan. Albatta, u bizning tasavvurimizdagi odatiy banklardan ancha farq qilib, o'z shakli bilan yirik kassani eslatar edi. Barchasi mana bunday ko'rinishda edi. Bu paytlarda hozirgi kabi texnologiyalar bo'lmagan. Ish jarayonlarida hisob apparatlari va perfokartalardan keng foydalanilgan. Yosh kattalar hozirgacha mana bunday shotlarni yaxshi eslasa kerak. 90-yillar. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgandan so'ng, bankimiz birinchi bor mustaqil faoliyat yuritishni boshladi. Bu davr esa iqtisodiy qiyinchiliklar, eski valyutaning qadrsizlanishi, xalqning banklarga bo'lgan ishonchini kamayishi bilan esda qoldi. 90-yillarning o'rtalariga kelib, banklarda ilk kompyuterlar paydo bo'la boshladi. Mana bunday katta monitorlar yodingizda bo'lsa kerak. Endi mijozlarimiz naqd pulsiz amaliyotlar va elektron to'lovlar singari avval mavjud bo'lmagan yangiliklardan foydalana boshlaydilar. Bank yangi mingyillikka qadam qo'yar ekan, bank kartasini ochish yoki xalqaro pul o'tkazmalari kabi turli xizmatlar paydo bo'la boshladi. Keyingi yillar mobaynida bank yuksalishda davom etadi va mamlakatdagi eng yirik banklardan biriga aylanadi. Shunga qaramay, biz hali ham eskicha o'zimiz odatlangan kabi ishlab kelaverdik. Kassadagi o'sha uzun navbatlar, kerakli mutaxassislarni turli xonalardan qidirishga to'g'ri keldi. Qolaversa, filiallarimiz yagona standart asosida jihozlanmagandi. Aytgancha, bizni hanuz agrar, ya'ni faqat qishloq xo'jaligiga xizmat ko'rsatuvchi bank sifatida qabul qilishadi. Bu kabi qarashlar, ya'ni stereotiplar bankning yangi marralarni zabt etishiga xalaqit beradi. 2017-yildan mamlakatda yangi davr boshlandi. Xususan bank tizimida ham tub islohotlar amalga oshirila boshlandi. Shu jumladan valyuta konvertatsiyasi va naqd pul muomalasi erkinlashdi. Chakana bank xizmatlari shiddat bilan o'sishni boshladi. Prezidentimiz xalq uchun mutlaqo yangi imkoniyatlar eshigini ochib berdilar. Bu esa barcha qatori bizni ham yangi marralar sari chorladi. Bank xizmatlariga bo'lgan ehtiyoj ko'payib, naqd pulsiz to'lovlar hajmi oshdi. Mijozlar talabi o'zgardi. Biz xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash va yangi raqamli mahsulotlarni yaratishga harakat qila boshladik. Shunda biz to'liq transformatsiyasi rivojlanish jadal kechmasligini tushunib yetdik. Mijozlarimizga qulaylik yaratish maqsadida imkon qadar barcha jarayonlarni soddalashtirish va avtomatlashtirish kerakligini angladik. Xo'sh, biz bu maqsadda qanday ishlarni amalga oshiramiz? Mijozlar oqimini boshqarish maqsadida olis tumanlardagi filiallarimizda ham takomillashtirilgan elektron navbat tizimini yo'lga qo'yamiz. Xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida biznes va jismoniy shaxslarga alohida xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yamiz. Xizmat ko'rsatish hududlarini ortiqcha shovqindan xalos etish maqsadida maxsus interyer yechimlaridan foydalanamiz. Kassalarda esa mijozlarimiz o'zini yanada bexavotir his qilish maqsadida maxsus maxfiy bo'limlar tashkil etamiz. Mijozlarimiz bank xizmatlaridan foydalanayotgan paytda ularning farzandlariga vaqtini cho'g' o'tkazishga yordam beramiz. Biznesga xizmat ko'rsatish uchun maxsus muzokara hududlari yaratiladi.
Bankimizning brend strategiyasiga asosan tadbirkorlar filiallarimizda o'zlarini erkin his qilishlari uchun muhit yaratiladi. Biz har bir mijozimiz uchun yanada oson va qulay bo'lishga intilamiz. Yangilangan filiallar esa bajariladigan ulkan ishlarning bir qismi, ichki tub o'zgarishlarning tashqaridan ko'rinishi xolos. Endi biz shunchaki yirik agrar bank emasmiz. Bizning bankimizda har kim o'sish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biz ishonchli yordamchi, hamkasb va do'stlarmiz. Biz yangi Agrobank. Biz har kimning o'sa olishiga ishonamiz. Rahmat Xondamir, bunday yorqin va noyob taqdimot uchun tashakkur. Jamshid e'tibor bering, Agrobank qanday qilib ajablantirishni yaxshi biladi. Albatta, muhtaram do'stlar, endi har biringiz o'zingiz yashaydigan tumanda, shaharda borganingizda Agrobank fasad binosini ko'rganingizda birinchi zo'r taassurot xayolingizga keladi. Buncha chiroyli, o'ziga xos degan. Chiroyli, qulay, funksional, bularning barchasiga mijozlarga eng yaxshi xizmat ko'rsatish qo'shiladi. Buning natijasida odamlar u yoki bu moliyaviy vosita foydasiga tanlov qiladilar. Agrobankdagi o'zgarishlar haqida suhbatni davom ettirishni taklif qilaman. Ha, biz real dunyoda u zamonaviy ko'rinishga ega ekanini tushundik. Virtual olamdachi. Rasman Odra, bu haqda yaxshisi strategiya departamenti direktori Fayzullayev Ulug'bek so'zlab bera qolsin. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Aziz tomoshabinlar, mana hamkasbim Xondamir hozirgina ofislarimizning yangi dizayni, yangi ko'rinishini juda ham qiziqarli, ajoyib tarzda taqdimot qilib berdi. Endi navbat mijozlar bilan munosabatlarni o'rnatishimizda eng muhim yo'nalishlarimizdan biri masofaviy xizmatlar, ya'ni bank sayti va mobil ilovasining yangi ko'rinishi, imkoniyatlariga bag'ishlangan taqdimotni e'tiboringizga havola qilamiz. Ma'lumki, bu turdagi xizmatlar bugungi kunda turmush tarzimizning ajralmas bir qismi bo'lib qolgan. Shuning uchun bankning strategiyasini ishlab chiqarishda bu yo'nalishga juda katta ahamiyat qaratdik. Bugungi kunda mana taqdimot qilayotgan rebranding loyihamiz doirasida bankning yana sotuv kanallari, masofaviy kanallari, sayt va mobil ilovaning sotish nuqtai nazaridan funksionalligi, uning imkoniyatlarini tahlil qildik va baholadik. Buning natijasida bankimiz sayti, hozirgi kunda axborot yo'nalishida bo'lgan saytimiz to'liq ravishda sotish nuqtai nazaridan o'zgartirildi. Endi saytimiz faqat dizayn tomonidan emas, balki tuzilishi, tarkibi, ya'ni dasturiy jihatdan to'liq qayta ishlab chiqilindi. Buning natijasida bevosita mijozlarimiz sayti orqali amalga oshiriladigan xizmatlar soni tubdan kengaydi. Shuningdek, bugun sizlarga taqdimot qilgan logotipimiz, patternimiz asosida mobil ilovamizning yangi ko'rinishi, yangi dizayni ishlab chiqildi. Buni e'tiboringizga tez kunlarda havola qilamiz. Endi gapimni qisqa qilgan holda, shu yangi logotip asosida sayt va mobil ilovaning ko'rinishi, imkoniyatlariga bag'ishlangan taqdimotni, video rolikni e'tiboringizga havola qilamiz. Marhamat.
Biz Ulug'bek Fayzullayevichdan hikoyalari uchun minnatdormiz. Haqiqatan ham bugun barchamiz smartfonlarsiz hayotimizni tasavvur qila olmaymiz. Vaqtimizni asosiy qismini smartfonlarda o'tkazamiz, shunday emasmi? Albatta, ayniqsa hozirgi kabi chiroyli ilovalar uyali telefonimizda jo bo'lar ekan. Ekranni ikki marotaba bosish orqali moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirish bu endi internet trendi emas. Bu bank zarurati, zamonaviy moliyaviy ilovalarning o'ziga xos zarurati hisoblanadi. Mana shunday. Asosiysi yangilanishlarning barchasi bir maqsadli emas. Balki strategik va global xarakterga ham ega, natijalarni sarhisob qilish uchun yana ushbu sahnaga Agrobank boshqaruv raisi o'rinbosari Erkin Azizjonovich Qahhorovni taklif etamiz. Marhamat. Hurmatli mehmonlar, mana sizlar bilan birgalikda Agrobank tarixini yangi bosqichini o'tilishiga birgalikda guvoh bo'lyapmiz. Ushbu loyiha ustida ham xorijiy ham mahalliy mutaxassislardan iborat juda ham bir katta guruh 2 yil davomida ish olib bordi. Endi esa marhamat, Agrobank ekotizimi bilan tanishing. Agrobank ekotizimi ko'rgazmasiga xush kelibsiz. Markaziy stendda yangilangan bank filialli jismoniy shaxslar uchun qulay kutish zonalari, kassalarda xavfsiz hududlar, biznes segmentlarga individual yondashuv. Xodimlar ishtirokisiz faoliyat yurituvchi o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish formatidagi smart ofislar. E'tiboringizga mobil ofislar taqdim etiladi. Endi eng uzoq nuqtalarda ham bank xizmatlarini olish mumkin. Chakana.uz marketplace barcha turdagi mahsulotlarni uydan chiqmasdan qulay tarzda uyga buyurtma qilish imkoniyatini taqdim etadi. Diqqatingizni agrar ekotizimi loyihalariga qaratamiz. Fermerlar maktabi. Qishloq xo'jaligi sohasida professional bilim olishni ta'minlaydi. Agrobooks ijtimoiy loyihasi. Uning vazifasi turli sohalarda ilg'or bilimlarni targ'ib qilish. Agrolab o'simliklarni kasalliklardan himoya qilish biolaboratoriyasi. Agrozamin sotuvchi, xaridor, yetkazib beruvchi orasidagi logistikani bog'lovchi agrar marketplace. Lider finans brokerlik kompaniyasi bo'lib, qimmatli qog'ozlar bozorida barcha turdagi xizmatlarni taqdim etadi. Agrofinans lizing yuridik shaxslar uchun lizing xizmatlari. Bugun biz yangi kelajak yaratmoqdamiz. Yaqin orada ushbu ekotizim yurtimiz aholisi hayotining barcha jabhalarida xizmat qilishni boshlaydi. Agrobank har kim o'sishga qodir. Demak, aziz do'stlar, bugun biz Agrobankni kelajakda qanday o'zgarishlar kutayotgani va bugun ayni damda nimalar yuz berayotgani bilan tanishdik. Albatta, ular nafaqat vizual xarakterga ega, albatta, yangi tasvir, yangi logotip, yangi ofislar ularning barchasi muhimdir. Lekin eng asosiysi ko'p yillardan buyon Agrobank bilan birgalikda hayotini, faoliyatini tasavvur qilgan insonlar va mana shu taqdimotdan keyin yana ularni soni ortishi mumkin bo'lgan yangi qo'shiladigan mijozlardir. Oddiy, do'stona, halol.
Bu bugünkü yangi agrobankdir. Aziz dostlar, endi u o'z mijozlariga eng innovatsion yechimlarni taklif qiluvchi Yaxlit Ekotizim xonimlar va janoblar agrobank bilan hamma rivojlana oladi. Bunga ishoning. Va shu nuqtada tadbirimiz o'z poyoniga yetayotganligini sezdik va barchangizga yaxshi tilaklarni tilab qolamiz. Agrobank tashkilot umuman bugungi tadbir tashkilotchilari tomonidan chiroyli mehmonnavozlik uchun sizlarga minnatdorlik bildirish fursati yetib keldi. Bugungi sahnada Agrobankga oid o'ziga xos xushxabarni, yangi uyg'onish davrini havola qilgan quvonchga sherik bo'lgan ikki nafar boshlovchi Jamshid Umurzoqov hamda Nodira Boynazarova. Uchrashguncha. Salomat bo'ling.